To'g'risiga qo'shingiz boru, kecha o'shani uyda bor janjal bo'ldi boru. Tarelkalar bu yoqqa uchdi, va shu janjal mahallani boshiga ko'tarib yubordi-yu. Eshitdingizmi o'zi? Aytgancha o'zi nima bo'ldi aka? Eshitmadim ham, ko'rmadim ham. Bilsam ham aralashmasdim. To'g'risi, birov oilasiga aralashib nima qilaman? Aka, yana g'iybat bo'ladimi? Man просто mahalla tinch bo'lsin deb gapiryapman-da. Kecha choyxonada edim, xabarim yo'q unaqa narsalardan, to'g'risi. Aka, o'zi o'sha choyxonada nimalar qilasizlar? O'zi zerikib ketmaysizlarmi? Erkak kishi choyxonada o'tiradi-da, mahallama-mahalla birovlarning g'iybatini qilib yurmaydi-yu. To'g'rimi? Shoshib turdim ukam. Gaplasharmiz. Assalomu alaykum, qo'shni. Ey, shoshmang, shoshmang. Ozgina vaqtingizni olaman. Yaxshimisiz? Yana nima gaplar? Hozir boru, to'g'risiga qo'shingiz boru. Sizni hozir shunaqa yomonlab ketdi. Endi kop-katta odam g'iybat qilsa yarashmas ekanda, просто. Kecha yuzda janjal nimadir bo'lgan ekan. O'shani yarim soatdan beri men gapiravermay ham chayqab tashladi boru. Shunaqa dedilarmi? Nima bo'ldi o'zi aka? Uyda o'g'lim talerka malerka sindirib qo'ygandir-da kecha. Hozir boru, to'g'risiga qo'shingiz boru. Sizni hozir shunaqa yomonlab ketdi. Endi kop-katta odam g'iybat qilsa yarashmas ekanda, просто. Kecha yuzda janjal nimadir bo'lgan ekan. O'shani yarim soatdan beri men gapiravermay ham chayqab tashladi boru. Shunaqa dedilarmi? Nima bo'ldi o'zi aka? Uyda o'g'lim talerka malerka sindirib qo'ygandir-da kecha. Qo'shni, nima bizani mahallada bir erkaklar yig'ilib choyxonaga bormaymiz? Yo, o'zim organizatsiya qilib yuboring. Mahallada erkaklar kamda. Bo'lib qolar. Men sal shoshotdim. Ko'rishamiz. Shu bizani mahalladagi bolalar qaqqada shoshadi-da. Bunday gaplashib yeb o'tirishni bilmaydi. Kur ko'rmagan bolalar-da. Yana g'iybatmi deyman? Har doimgi gap-da, aka. Kecha uyimda janjal bo'lganmish. O'zim bilmayman. Sizni ham menga gijijlayapti. Kecha birga choyxonada o'tirganmiz, bilmaydi-da bu. Mahalladagilar choyxonaga qo'shmaymiz sizni, hayron qoldim. Endi bildim qanaqaligini, aka. Mayli, erkalashib qolar. Yo'q, aka, hamma mahallada shunaqa g'iybatchi erkaklar bormi-ku? Yo faqat bizadami? Hamma mahallada shunaqa g'iybatchi erkaklar bormi-ku? Yo faqat bizadami? Aka, xavotir olmang, hech kim o'tdan o'tmaydi. O'tiring. Mana shu trubochkani olasan-da, tortasan. Men yoqib beraman, o'sha. Давай. Yo'q, qo'ylar. Quruqqa kirding-ku. Bo'ldi, endi orqaga qaytish yo'q. Bundan hech kim o'lmagan. Ol, uzating aka, uzating, uzating. Mana, chiqot, давай, давай. Bo'l. Tort. Ha. Yo'qotdi shekil. Aka, boshqa tortolmayman. Ha, o'g'il bola. Futarak. Tort. Bola, uvol qilma. Bu bilasanmi nech pul turishim bu narsani? Давай, uvol qilma. O, молодец. Bo'l, uvol qilma. Bo'ldi aka. Uchinchisini ham urib yuborgin. Bering, aka. Eng shirin joyi. Bo'l. Mana shuni tortsang bilasan hozir. Bo'ldi, yetib keldi. Bo'l, mana oxiri shu. O, ana. Tort. Bo'la qolgan. Aka. Nima bo'ldi bu? Ko'tara olmas ekan u. Kim olib kelding? Men qayerdan bilaman, aka? Uvol qilma. O, молодец. Bo'ldi aka. Uchinchisini ham urib yuborgin. Bering, aka. Eng shirin joyi. Bo'l. Mana shuni tortsang bilasan hozir. Bo'ldi, yetib keldi. Bo'l, mana oxiri shu. O, ana. Tort. Bo'la qolgan. Aka. Nima bo'ldi bu? Ko'tara olmas ekan u. Kim olib kelding? Men qayerdan bilaman, aka? Voy. Voy. O'lib qolmadimi, aka? Zafar bo'ladi, ketdi bu yerdan. Tur, turamiz. Ketdi. Aka. Meni tashlab ketmanglar. Men shu paytgacha chakmaganman. Bundan buyog'iga ham chakmayman. G'amingizni tushuning. Narkoman bo'lib ko'chada o'lib ketish niyatim yo'q. Sog' bo'linglar.